assalomu alaykum aziz yurtdoshlar bugun payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kunida sizlar bilan jinoyat va adolat ko'rsatuvining navbatdagi sonida uchrashib turibmiz bugungi ko'rsatuvimizda joriy yilning 3 noyabr kunidan 10 noyabr kunigacha bo'lgan davrda viloyatimiz hududida qayd etilgan jinoyat va hodisalar to'g'risida ma'lumot beramiz hisobot haftasida ta jinoyat qayd etilgan bo'lib ularning turlariga to'xtaladigan bo'lsam 22 ta firibgarlik 8 ta transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish 8 ta o'g'irlik 8 ta hujjatlarni qalbaklashtirish ta işte giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalarni qonunga xilof ravishda işte, muomala qilishdan iborat jinoyatlar 5 ta işte o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon taroj qilish işte 5 ta tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlar to'rtta mansab saxtakorligi uchta pora olish yoki berish jinoyati ikkita qalbaki pul yoki qimmatli qog'ozlarni yasash ularni o'tkazish jinoyati hamda o'nta boshqa turdagi jinoyatlar sodir qilingan yuqorida aytib o'tilgan jinoyatlarni shahar va tumanlar kesimida ko'radigan bo'lsak urganch shahrida o'n oltita urganch tumanida o'n to'rtta yani bozor tumanida o'nta gurlan tumanida to'qqizta xiva tumanida yettita yangiarib tumanida beshta hazaras qo'shko'pir tumanlari va xiva shahrida to'rttadan va vbog'ot tumanlarida 3 tadan jinoyatlar hisobga qo'yilgan bo'lsa shovot tumanida bitta jinoyat qayd qilingan jinoyatlar tafsilotini odatdagidek hisobot haftasida eng ko'p qayd etilgan jinoyat tafsiloti bilan boshlayman afsuski joriy haftada ham eng ko'p qayd etilgan jinoyat turi yana bir bor firibgarlik jinoyatidir bevosita mazkur ko'rsatuv orqali shuningdek ijtimoiy tarmoqlarda firibgarlik jinoyatlarining turlari ularning vujudga kelishi uchun omil bo'layotgan shart sharoitlar to'g'risida batafsil tushuntirishimizga qaramasdan oson boylik orttirish va asossiz ishonuvchanlik kabi xislatlar ayrim yurtdoshlarimizni hali hanuz tark etmayapti aziz yurtdoshlar o'zaro oldi berdi masalalarini amalga oshirishda ikkinchi tomonning moliyaviy ahvolini hamda vakolat doirasini o'rganib chiqing shundagina mashaqqatli mehnat evaziga orttirgan mol mulkingizni firibgarlar qo'liga oson o'tib qolishiga yo'l qo'ymaysiz endi bevosita joriy hafta davomida qayd etilgan firibgarlik jinoyatlarining tafsiloti bilan tanishing jumladan urganch tumanida yashovchi 1993 ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yilda tug'ilgan shaxs ikki yil fuqaroga o'zining qaynakasi nomida bo'lgan nexia uch rusumli avtomashinani jami yetmish ikki million so'mga sotishga kelishib kelishilgan pullardan besh ming aqsh dollari pulini olib avtomashinani fuqaroning nomiga rasmiylashtirmasdan yoki olgan pullarni qaytarib bermasdan mazkur pullarni firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan shuningdek yangiarik tumanida yashovchi tuman kadastr bo'limida ishlovchi 1979 yilda -nice tug'ilgan shaxs va tanishi 1990 yilda -nice tug'ilgan shaxs bilan til biriktirib 2021 yilning -nice may oyida yangiarik tumanida yashovchi fuqaroning ishonchiga kirib uni aldab o'ziga tegishli korxona hududidan bir sotix yer maydonini 24 million so'mga sotib olishga kelishib shundan 22 million so'm pullarni olib shu kunga qadar pullarni bermasdan firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritganlar undan tashqari qo'shko'pir tumani katag'on qishlog'ida yashovchi 1981 yilda tug'ilgan shaxs islom bobo jome masjidida imom xatib lavozimida ishlab kelib joriy yilning yanvar iyul oylarida masjidni yangitdan hashar yo'li bilan qurilishi haqida tegishli davlat tashkilotlaridan ruxsatnoma olinganligi haqida og'zaki va ijtimoiy tarmoqlar orqali e'lonlar tarqatib xizmat mavqeidan foydalangan holda shu yerlik aholi va boshqa fuqarolar tomonidan qilingan ehsonni yangi masjid qurilishida ishlatishni va'da qilib aldab yigirma nafardan ortiq fuqarolardan qirq million so'mdan ortiq pul mablag'larini masjid hisob raqamiga kirim qilmasdan to'plangan mablag'larni yangi masjid qurilishida ishlatmasdan firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan xuddi shuningdek urganch shahrida yashovchi 1996 ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilda tug'ilgan shaxsga nisbatan firibgarlik bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishining dastlabki tergovi davomida o'zga fuqarolarning nomida bo'lgan to'rtta avtomashinalarni ijaraga olib ushbu avtomashinalarni avtomashina bozoriga olib borib o'zini avtomashinasi egasi sifatida tanishtirib to'rt nafar fuqarolarga jami to'rt yuz oltmish sakkiz million so'mga sotib firibgarlik jinoyatini sodir qilganligi aniqlangan shuningdek xonqa tumani nurobod mahallasida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan shaxs 2021 yilning fevral oyida fuqaroga uy olib berishni va'da qilib uning 9600 aqsh dollari miqdoridagi pullarini olib evaziga hech qanday uy olib bermasdan olgan pullarni shaxsiy ehtiyojlari yo'lida sarflab ushbu pullarni firibgarlik qilish yo'li bilan qo'lga kiritgan keltirib o'tilgan firibgarlik jinoyatlarining tafsiloti bizning yuqoridagi fikrimizga yakkol misol bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi yuqoridagi barcha holatlar bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda aziz yurtdoshlar firibgarlik jinoyatlari yurtdoshlarimizning mol mulkiga ziyon yetkazayotgan bo'lsa ularning sog'ligi va hayoti xavf solayotgan yana bir jinoyat turi borki u ham bo'lsa bugungi kunda hayotimizning dolzarb muammolaridan biriga aylanib ulgurgan ha bu anglaganingizdek yo'l transport hodisalari bilan bog'liq jinoyatlardir to'g'ri yo'l transport hodisasi qasddan sodir etilmaydi shu bois ehtiyotsizlik oqibatida sodir etiladigan jinoyatlar turiga kiradi lekin o'sha ehtiyotsizlik ham o'z öz o'zidan kelib chiqmaydi qonunchilikda o'z öz o'ziga ishonish yoki beparvolik orqasidan sodir etiladigan ijtimoiy xavfli qilmish ehtiyotsizlik orqasidan sodir etilgan jinoyat deb topiladi deb ko'rsatilgan demak sodir etilgan yo'l transport hodisasi yo'l harakatining qaysidir ishtirokchisi o'ziga ortiqcha ishongan yoki beparvolikka yo'l qo'ygan bo'ladi afsuski joriy hafta ham viloyatimiz yo'l harakati hodisalaridan xoli bo'lmadi ularda bir qancha yurtdoshlarimiz jabrlandi va qurboniga aylandi jumladan shovot tumani guliston mahallasida yashovchi 1995 yilda tug'ilgan shaxs 6 oktyabr kuni soat 17:00 larda otasiga tegishli bo'lgan damas rusumli avtomashinani shovot qo'shko'pir yo'li bo'ylab boshqarib borayotib yo'lni velosipedda kesib o'tayotgan tumanning archazor mahallasida yashovchi 8 yoshli bolani urib yuborgan natijada ushbu bola tan jarohati olib kasalxonaga yotqizilgan shuningdek qo'shko'pir tumanida yashovchi 2001 yilda tug'ilgan shaxs shu yilning 29 oktyabr kuni soat 22:00 larda bobosining nomida bo'lgan damas rusumli avtomashinani qo'shko'pir xiva avtomobil yo'lida boshqarib borayotib shu yo'lning 46 oltinchi kilometrida yo'lni kesib o'tayotgan xiva shahri qiyot mahallasida yashovchi ikki to'rtinchi yilda tug'ilgan piyodani urib yuborgan natijada piyoda olgan tan jarohatlarida kasalxonada vafot etgan xuddi shuningdek yangiarid tumani jaloil mahallasida yashovchi ikki ming ikkinchi yilda tug'ilgan shaxs uchinchi noyabr kuni soat yigirma uchu o'n beshlarda tiko rusumli avtomashinani tegishli hujjatlar bilan mustaqillik ko'chasi bo'ylab boshqarib borayotib shu yo'nalishda oldindan chorrohada svetoforning qizil chirog'ida to'xtab turgan ikki ming uchinchi yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi nexia uch rusimli avtomashinaga to'qnashgan natijada tiko avtomashinasida bo'lgan ikki ming ikkinchi yilda tug'ilgan yo'lovchi olgan tan jarohat tuman kasalxonasida vafot qilgan undan tashqari qo'shko'pir tumanida yashovchi bir ming to'qqiz yuz yetmish yettinchi yilda tug'ilgan shaxs oltinchi noyabr kuni soat yigirmayu o'ttizlarda o'zining nomida bo'lgan lacetti rusumli avtomashinani tegishli hujjatlari bilan qo'shko'pir tumani o'rtayob mahallasida boshqarib borayotib yo'lni o'ng tomondan ketayotgan bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilda tug'ilgan piyodani urib yuborgan natijada piyoda olgan tan jarohatlari sabab shifoxonada vafot etgan yuqorida keltirib o'tilgan barcha holatlar bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda hafta davomida sodir qilingan o'g'irlik jinoyatlari tafsilotiga ham to'xtalar ekanman yurtdoshlarimizdan o'z mol mulkini saqlashga jiddiy qarashlarini so'raymiz ayniqsa tungi paytlarda tashqarida va qarovsiz joylarda qoladigan avtomashinalarning ichidan pul va hujjatlarni saqlamaslikka chaqiramiz xonadon va noturar binolarni qo'riqlashda esa milliy gvardiya huzuridagi qo'riqlash boshqarmasi imkoniyat va xizmatlaridan foydalanishni tavsiya qilamiz jumladan hazarast tumani obod mahallasida yashovchi ikki ming oltinchi yilda tug'ilgan shaxs tuman hududida joylashgan to'yxona oldida hech kim yo'qligidan foydalanib o'zga shaxsga tegishli damas rusumli avtomashinani eshigini sim bilan buzib ochib salonda bo'lgan sakkiz yuz ellik ming so'm pullarni yashirin ravishda talon toroj qilgan shuningdek xiva shahar binokor mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yilda tug'ilgan shaxsga nisbatan o'g'irlik bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishining dastlabki tergovi davomida shaxs o'zining sinfdoshi bilan oldindan jinoiy til biriktirib shu yilning 9. oktyabr kuni soat nol biru nol noldan nol uchu nol nolgacha bo'lgan vaqt oralig'ida xiva tumani serchalli mahallasida joylashgan uch nafar fuqarolarning uyida hech kim yo'qligidan foydalanib uyning bog' devorlaridan oshib o'tib jami 12 ikki million bir yuz ming so'mlik uy jihozlarini o'g'irlaganliklari aniqlangan o'g'irlik jinoyatlarini sodir qilgan shaxslarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda jinoyat sodir qilib tergov va sud organlaridan yashirinib urgan ikki nafar shaxs ichki ishlar organlari tomonidan olib borilayotgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida o'tgan hafta davomida ushlanishiga erishildi jumladan o'g'rlik jinoyatini sodir qilib tergovdan yashirinib burgan 1987 ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yilda tug'ilgan shaxs toshkent viloyati piskent tumani hududida ushlanib tergov hibsxonasiga topshirilgan shuningdek bir qancha jinoyatlarni sodir qilib tergovdan yashirinib yurganligi uchun Urgan shaharda ro'yxatda turuvchi 1996 yilda tug'ilgan shaxs Urgan shahar hududida ushlanib tergov hibsxonasiga joylashtirilgan xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tomonidan o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutining kasbiy tayyorgarlik fakultetiga o'qishga viloyatimizda yashovchi oliy ma'lumotli yoshlarni shaxsiy hujjatlari rasmiylashtiriladi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutining kasbiy tayyorgarlik fakultetiga yoshi 18 dan kichik va 30 yoshdan katta bo'lmagan oliy ma'lumotga ega bo'lgan harbiy xizmatni o'tagan fuqarolar hamda ichki ishlar organlarining xodimlari qabul qilinadi fakultetda 5 oylik dastur bo'yicha ichki ishlar organlarining serjantlar tarkibi lavozimlariga nomzodlarni maxsus kasbiy tayyorlash amalga oshiriladi murojaat etuvchi nomzodlar xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ishlash tizimiga o'zlari bilan fuqarolik pasporti harbiy guvohnomasi diplom va baholar ilovasini olib kelishlari shart o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutining kasbiy tayyorgarlik fakultetiga ki o'qishga kirish uchun arizalar joriy yilning 5 noyabr kunidan 5 dekabr kuniga qadar qabul qilinadi aziz yurtdoshlar hafta davomida viloyatimiz hududida qayd etilgan jinoyat va hodisalarni tafsilotini sizning e'tiboringizga yetkazar ekanmiz bundan ko'zlangan maqsadimiz yagona u ham bo'lsa sizlarni ogohlik va hushyorlikka chaqirish orqali viloyatimizni jinoyatlardan xoli hududga aylantirishdir yurtdoshlarimizni jinoyatchilikka qarshi murosasiz kurashga chorlaymiz chunki bosh qomisimizda ham jamoat tashkilotlari va fuqarolarning huquqlari va erkinliklarini himoya qilishda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga yordam ko'rsatishlari mumkinligi belgilab qo'yilgan unutmang tinch va osoyishta işte yurtda rivojlanish va taraqqiyot bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish hamda fuqarolarning muammolarini o'rganib unga yechim topish maqsadida viloyat bo'yicha 3 sektor rahbari ya'ni viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan yangibozor tumanining boshqichi mahallasi fuqarolari uchun sayyor qabul tashkil etildi mening murojaatim shunday bo'ldi ichki ishlar <laughs> organlariga <laughs> <laughs> ishga kirish bo'yicha murojaat qildim boshqarma boshlig'i mening murojaatimni tinglab mutasaddilarga tegishli topshiriqlarni berdi men bilan suhbat o'tkazishdi ariza topshirib ishga joylashsam ichki ishlar safida xizmat qilib vatanimizning tinchlik osoyishtaligini mustahkamlash uchun o'zimni hissamni qo'shaman muammomiz bor hozir maktab o'quvchilari qish mavsumida qatnashiv yo'li ozgina muammo shunda amaliy yordam bersangiz asalchi ko'chada bir salkam bir kilometr yo'limizni ta'mirlashda asosiy yordam bersangiz viloyatga to'rt yarim mingdan besh yarim minggacha ko'p hпs kelib turibdi muhtaram prezidentimiz topshiriqlari bilan hamma ko'chalar birma bir tumanma tuman qilib turibmiz shuning uchun bugun borib yana ko'radi joyida mana yani hozir yangi bozorga kelib turibdi shu to'rt besh tumanni hammasini шпс qildik joylarda o'sha mahalla raislaridan taklif olib o'sha eng muammoli jamiki bo'lsa shuni hammasini biz ro'yxatini qilib viloyat hokimiga axborot berib shularga hozir mana yani joyiga mahallalarga tushib turibdi shuni mana bugun sizni bu murojaatingiz bo'yicha ham joyiga mutasaddilarni chiqarib shuni qilib beradi yangibozor tumanida viloyat 3 sektor rahbari ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan o'tkazilgan sayyor qabulda fuqarolar turli masalalar bo'yicha murojaat qilishdi va bu murojaatlar orasida ichki yo'llarni ta'mirlash tungi yoritgich chiroqlari bilan jihozlash masalasi ham alohida o'rin tutgan edi shundan kelib chiqqan holda 3 sektor rahbari tegishli mutasaddilarga topshiriqlarni berib ijrosi nazoratga olindi biz hozir ijodiy guruhimiz bilan birgalikda mana shu ish jarayonlari qizg'in ketayotgan ko'chalardan biriga yetib keldik va guvoh bo'lyapsiz mana qum shag'al aralashmasi yotqizilib yo'llarda e, tekislash ta'mirlash ishlari boshlab yuborilgan va bu jarayonlarda ta'kidlash kerakki kommunal xizmat xodimlari yo'l qurilish sohasi xodimlari bilan birgalikda ichki ishlar organlari xodimlari ham o'zlarining jonbozliklarini ko'rsatishmoqda respublikamizning barcha hududlari bo'ylab xayrli ezgu ishlar xalqimizning bugunidan rozi bo'lib yashashini ko'zlagan holda davom etadi bugungi kunda jamiyatimizda tinchlik osoyishtalikni ta'minlash hamda fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilishda ichki ishlar organlari tomonidan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda o'z navbatida shunga mutanosib tarzda ikki ming yigirma ikkinchi yilda o'zbekiston respublikasi ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi va ularning oila a'zolarini ijtimoiy himoya qilish tartibi yanada takomillashtirildi endilikda ichki ishlar organlarida besh yildan ortiq xizmat qilgan xizmatda samarali natijalarga erishgan va uy joy bilan ta'min magan hamda qonunchilik hujjatlariga muvofiq davlat hisobiga turar joy bilan ta'minlanish yoki turar joy sharoitlarini yaxshilash huquqiga ega bo'lgan xodimlarga imtiyozli shartlarda ipoteka kreditlari asosida turar joy sotib olish uchun dastlabki badal puli ajratiladigan bo'ldi ikkinchi noyabr kuni xorazm viloyati ichki ishlar organlarining yigirma nafar xodimiga dastlabki badal puli ajratilganligi to'g'risidagi sertifikatlarni topshirishga bag'ishlangan tantanali tadbir bo'lib o'tdi tadbirda so'zga chiqqan viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari polkovnik abduvohid imyaminov imtiyozli shartlarda ipoteka kreditlari asosida turar joy sotib olish uchun dastlabki badal pulini ajratish tartibi ichki ishlar organlari tarixida ilk bora amalga oshirilayotganligini alohida ta'kidlab ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi va ularning oila a'zolarini ijtimoiy himoya qilish borasidagi chora tadbirlar uzviy davom etishini shu bilan birgalikda har bir xodim bunday g'amxo'rlikni xalqimiz tomonidan bildir yuksak ishonch sifatida qabul qilib vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz konseptual g'oyasiga doimo sodiq qolgan holda davlatimiz mustaqilligini himoya qilish huquq tartibotni mustahkamlash jamoat xavfsizligini ta'minlash hamda fuqarolarning huquqlari va erkinliklarini so'zsiz muhofaza qilishlari lozimligini aytib o'tdi shundan keyin fidoi xodimlarga sertifikatlarni tantanali ravishda topshirish boshlandi shu o'rinda mazkur jarayonga xodimlar bilan birgalikda ularning oila a'zolari ota onalar ham taklif etildi ijtimoiy himoya tizimi xodimlarning oilasini qamrab olayotganligi bois ularning ham quvonchlari cheksiz ekanligi shundoq ko'rinib turdi man ichki ishlar organlarida o'n yildan ziyod xizmat qilib kelmoqdaman hozirgi kunda ichki ishlar organlari xodimlariga nisbatan prezidentimiz tomonidan ko'pgina farmon qarorlar chiqib turibdi oilaviy ijtimoiy himoya qilish shu bilan biza uy joyga muhtoj edik mana dastlabki to'lov pulini yigirma besh foiz ya'ni 400 yuz barobarigacha bo'lgan miqdorda to'lab berildi biza bundan judayam xursandmiz kelgusida xudo xohlasa yurtimizga xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilamiz tadbir yakunida so'zga chiqqan xodimlar yaratilgan bunday imtiyoz va shart sharoitlar uchun rahbariyatga o'z minnatdorchiliklarini bildirib kelgusida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilishga va'da berdilar o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi hamda o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi topshirig'i asosida viloyatdagi barcha shahar tuman ichki ishlar organlari profilaktika inspektorlarining kasbiy nazariy va huquqiy bilimlarini yanada oshirish maqsadida joriy yilning may oyidan boshlab urganch shahrida joylashgan harbiy qism bazasida tashkil etilgan ixtisoslashtirilgan o'quv amaliy kursida qisqa muddatli o'quv yig'inlari o'tkazib kelinmoqda 3 noyabr kuni o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti mas'ul xodimi podpolkovnik anvar raupov mazkur ixtisoslashtirilgan o'quv amaliy markazida bo'lib u yerda xodimlarga ta'lim olish jarayonlari hamda yaratilgan shart sharoitlar bilan yaqindan tanishdi ikki hafta davom etadigan o'quv yig'inlarida mashg'ulotlar davlat boshqaruv va huquq tartibot idoralarining oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilari shuningdek sog'liqni saqlash xalq qabulxonasi va it sohasi bo'yicha boy amaliy tajriba va yuqori malakaga ega ilmiy pedagogik xodimlar hamda yetakchi mutaxassislar shuningdek viloyat ichki ishlar boshqarmasining tegishli sohaviy xizmat xodimlari tomonidan olib boriladi shuningdek o'quv yig'inlari davomida xodimlarni buzarliklar profilaktikasi hamda aholi muammolarini mahallabay va xonadonbay hal etish mahallalarda va aholi gavjum joylarda jamoat xavfsizligini ta'minlash tizimda joriy etilgan yangi zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari va dasturiy ta'minotlar imkoniyatlaridan xizmatda keng foydalanish amaliyotlari jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlash va aholi muammolarini hal etishda sektorlar faoliyatining o'rni hamda fuqarolarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish faoliyati bo'yicha bilim va ko'nikmalarni oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda bundan tashqari o'quv yig'ini davomid mahalla raisi hokim yordamchisi yoshlar yetakchisi va xotin qizlar faoli faoliyati yuzasidan tajribali mutaxassislar ishtirokida seminar treninglar o'tkazib kelinmoqda urganch shahrida joylashgan harbiy qism bazasida tashkil etilgan o'quv yig'iniga jalb etilgan profilaktika inspektorlari kazarma tartibida bo'lishi sababli ularning dam olishlari sport jismoniy va saf tayyorgarlik mashg'ulotlari bilan shug'ullanishlari hamda ovqatlanishlari uchun barcha shart sharoitlar yaratilgan badiiy va huquqiy adabiyotlarga boy kutubxona esa profilaktika inspektorlarining bo'sh vaqtlarini yanada samarali va mazmunli o'tkazilishini ta'minlaydi